insonlar bitta narsani tushunmaydi. Bachkanalikni, haromni, ifloslikni targ'ib qilayotgan bloger, vaynerlar qaysidir ma'noda ozgina mashhur bo'lsa, buni orqasida mehnat bor deyishadi, lekin aslida hech qanaqa mehnat yo'q. Buni orqasida sotuv bor. Nimani sotuvi? Vijdonni, o'rni, nomusni, hayoni, ibonni, g'ururni, erkaklikni sotib ular shu narsalarga erishadi. Chunki bu oson yo'li ular uchun. Chunki mehnat qilish kerak emas. Insonlarning oldida qilishga uyaladigan narsalarni chiqib kameraning qarshisida qilish kerak. Yana bachkanaroq, yana iflosroq, yana hayosizroq ishlar qilishsa, insonlar ularni masxara boz kuzatishadi va ular mashhur bo'lishadi. Xuddi bu fohishalik qilganday. Fohishalar ham bu yoq, u yoq deyishadi. Insonlar tagiga borib yotib olishdan oson pul ishlash yo'q. Shuni qilishadi. Asl g'ururli hayoni tark qilmaydiganlar esa Magadanda bo'lib ayollar qor kurashyapti. Ko'cha supurishyapti. Fohishalik qilib bilmaganlari uchun. O'sha uchun o'zingizni ayblamang. Eng tez erishish, boylikka, mashhurlikka tez erishish deb ana shunaqa harom har ishlarga kirib ketyapti yoshlar. G'ururi, o'ri, nomusini saqlayotganlar, bularga e'tibor bermanglar. Harakat qilish kerak, mehnat qilish kerak. Alloh beradi. Fohisha bilan hayotingizni, bunaqa erkakni fohishasi bilan hayotingizni hech qachon taqqoslamang.